Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum azizlarim. Sog' salomatmisizlar? Uydagilar, bola chaqalar hammalari sog' salomatmi? Sizlar bilan g'oyibona ko'rishib turganimdan juda ham xursandman, azizlarim. Agar siz Ruhilo Universal kanaliga yangi mehmon bo'lsangiz, obuna bo'ling, like tugmachani bosing hamda kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiring, azizlarim. Bugun sizlar bilan birgalikda juda ham ajoyib bo'lgan tiramisu pishirig'ini tayyorlaymiz. Bu pishiriq menga juda ham yoqadi. Shuning uchun sizlar bilan ham birgalikda tayyorlagim keldi. Keling tayyorlaymiz unda. Bismillahirrohmanirrohim deb ishimizni boshladik. Demak, bu savalyardi. Ya'ni tiramisu pishirig'ining pechenyesini tayyorlaymiz birinchi. Ikkita tuxumning oqidan ajratib olamizda, bir chimdim tuz sepib, yaxshilab ko'rib turganlaringizdek ko'pirtiramiz. Asta-sekinlik bilan 70 gram shakarni ham solamiz. Asta-sekinlik bilan hammasini o'lchab olganman. Demak, ko'rib turganlaringizdek savalyardi pechenyesi xuddi biskvit kabi tayyorlanadi. Biskvitni qanday tayyorlasak shunga o'xshash. Mana endi tuxumning sarig'ini ham mikserlab olamiz. Uni ham massamizga qo'shamizda. Ko'rib turganlaringizdek asta-sekinlik bilan aralashtiramiz. Xuddi biskvit kabi bir tomonga aralashtiriladi. Ana endi azizlarim, bu yerda unimiz 60 gram elakchadan o'tkazib, unimizni ham soldik. Ana endi bu yerda kraxmal 10 gram, kraxmalni ham solib, elakchadan o'tkazib, uni ham xamirga qo'shib aralashtiramiz. Ana endi xamirlarimiz tayyor holatga keldi. Ana listlarimizga pergament qog'ozlarni to'shab tayyorlab olganman. Qolipchalarimizga solib mana shunday holatda keltirdik. Demak, duxovkamiz qizib turibdi azizlarim. Duxovkamizga 170-180 gradusda, demak 20 minutda pishiriqlarimiz, savalyardi pechenyemiz pishib chiqdi. Mana ko'rib turganlaringizdek, oldi orqalari qizilgina, mana ko'rganlaringizdek juda ham ajoyib savalyardi pechenyemiz do'konlarda ham sotiladi. Azizlarim, ana endi tiramisu pishirig'imizning kremini tayyorlaymiz. 300 gram qaymoq muzlatgichdan oldim, yaxtakkina bo'lib turibdi. Uni yaxshilab mikserlayman. Ana endi sug'ishoniy molokoni, bu yerda 400 gram sug'ishoniy moloko ham solib yubordim. Varyonli sug'ishonka ham uyda bor edi, 100 gramcha uni ham soldim. Vanilin bir pachka, uni ham solib yubordim. Ko'rib turganlaringizdek, yaxshilab mikserlab olaman. Kremimiz mana shunday holatda keladi. Azizlarim, bu savalyardi pechenyemiz juda ham kam. Shuning uchun men yubileyni pechenye ham sotib olganman. Siz albatta birdaniga ikkita retseptda tayyorlang. Ana endi kofe damlab olamiz azizlarim. 1,5 osh qoshiqda kofe soldim. Ana endi 1 stakanga yaqin qaynagan suv kofe damlayapmiz. Mana ko'rib turganlaringizdek aralashtirib olamiz. 1 kilocha yubileyni pechenye. Ko'rib turganlaringizdek botirib mana bunday listga teryapman. Ayniqsa kofe sevuvchilarga albatta tayyorlab bering azizlarim. O'ylaymanki hammaga yoqadi. Savalyardi pechenyesini do'konlarda ham sotadi. Men ko'proq o'zim tayyorlagim keladi. Mana ko'rib turganlaringizdek, mana savalyardi pechenyesini kofega botirib terib chiqyapman. Mana ko'rib turganlaringizdek juda ham ajoyib bo'ladi azizlarim.
Mana shunday holatda tayyorlanadi. Mana. Demak, bu tiramisu pishirig'imizni ajoyib qulay tomonlari bor. Tayyor pechenyelardan foydalansanglar ham bo'ladi. Azizlarim, men bir yangilik kiritib, o'zimcha mana bunday uzorlar qilmoqchi bo'ldim. Mana qog'ozlarni kesib, shirinligimizni ustiga qo'yib chiqdim. Yo'l holatga keladi. Mana kakao kukunimizni sepib chiqdim. Siz o'zingizcha boshqacha ham qilishingiz mumkin. Shirinlikka bezak bermoqchiman, azizlarim. Mana bu yerda 3 qoshiqcha ketdi. Kakao kukuni, mana ko'rib turganlaringizdek, siz qog'oz qo'ymasangiz ham bo'ladi. Menga shunday qilish yoqdi. Mana ko'rib turganlaringizdek. Ana endi men kechqurun tayyorlagan edim. Ertalab mana ko'rib turganlaringizdek qog'ozlardan ajratdim. Demak, tiramisu pishirig'imiz juda ham pitvitsa bo'ldi. Boya kofelarga botirib qo'ygan edik, pitvitsa bo'lib, juda ham ajoyib holatga keldi, azizlarim. Mana ko'rib turganlaringizdek, mana shunday yo'l shirinligiga aylandi. Azizlarim, tiramisu pishirig'imiz tayyor, yoqimli ishtaha, albatta tayyorlab ko'ring. Keyingi g'oyibona ko'rishguncha deb qolaman. Sog' salomat bo'lasizlar, azizlarim. Albatta tayyorlab ko'ring. Ketkazgan vaqtlaringizga achinmang. Albatta videoni oxirigacha ko'ring.